dehqonlarimiz, fermerlarimiz, chorvadorlarimiz 2026-yil 5-iyul kuni bizning sizlarga yana bir yengilligimiz bor. Biza Toshkent Samarqand yo'nalishi bo'yicha M39 yo'lida yangi ofisimizni ochdik. Bu yerda bizning hamma urug'larimiz shu yerdan xarid qilsanglar bo'ladi. Sizlarga yengillik bo'lish uchun shu yerda harakat qilib ochdik inshaalloh. Bu yerda Tarex urug'larimiz, mays urug'larimiz, hamma Xitoyning har turidagi urug'lari 70 kundan boshlab 120 kungacha bo'lgan urug'larimizni har birini olishga ega bo'lasizlar. Siloslarimiz mana Po'g'roydan keyin ekiladigan 100 kunlik siloslarimiz hosildorligi 120 tonnagacha, bo'yi 4,5 metrgacha bo'ladi. Bu yerda har xil Amerikadan kelgan tarvuzlarimiz ham mavjud. Bu vitrinamiz hali to'liq to'lmadi. Inshaalloh bu yerda ham to'ldiramiz. Mana bu yerda sizlarga aniq yo'lni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerdan kelganingizda yo'ldan Samarqanddan kelish, shundan sektor razborot qilasizlar. Mana bu ko'plarimiz uchun mana bo'lgan tepasida Tarexga yozib tushadi, yo'llariga yozuvlar hozir qo'yiladi. Va bu tarafdan ham sizlarga belgi bo'ladi, bemalol topish imkoniyatiga egasizlar. Specialistlarimiz har bir chetda o'tirishda, aqalli chetda bemalol kelib ma'lumotlarni olishga egasizlar. Mana Azizbek, Baxtiyor aka bular shu yerda bo'lishadi. Bulardan kerak ma'lumotlarni hammasini olasizlar. Yana bitta narsani to'xtalib o'tmoqchiman. Bu yerda bizda hozir brendlar bo'yicha 11 ta brendni rasmiy distribyutori bo'ldik O'zbekistonda. Xudo xolasa yana 4 ta brend qo'shyapmiz. Hammasi shu ofisimizda, bu global ofisimizda bo'ladi. Hammasi o'sha yoqqa keladi. Kelinglar, xarid qilinglar va bizani kuzatishda davom etinglar. Sizlar uchun yengillik qilishda biz hali to'xtamaymiz. Sizlarga rahmat.